Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, a'zo bo'lganlar, e'tiborlisi kattaga rahmat yurtdoshlar. Xudo xolasa mana biz 7-chi chisloga granitsiya ketgandik, mana 9-chi chisloga Moskvaga qarab qaytib ketyapmiz. Danni momentga biz Penza oblasiga mana kirish joyiga har doimgi joy o'taman Saratovsk oblasi boshlanishi. Inshaalloh biz granitsiyadan qaytyapmiz. Borib kelishlar juda ham a'lo darajada bo'lyapti do'stlar. Yurtdoshlar, granitsiyaga kirchiqda 5 persatga Moskvadan uylardan olish xizmatlari bor. Olib kelib turib, Katelinka metroga tushiriladi. Ekrandagidagi nomerlarga bemalol zo'na qilaverasizlar do'stlar. Borib kel akalarimiz bilan xudo xolasa bitta-bitta salom alik qilamiz. Inshaalloh. Aka, assalomu alaykum. Alaykum salom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat aka. Qayerlisiz aka? Navoiydan aka. Navoiylik, mana akamiz Navoiylik ekan. Bizlarni qayerdan topgansiz aka? YouTube-dan aka. YouTube kanaldan a? Ha. Qanday bu, ishonchlimi, ishonchli emasmi? Nima deysiz? Xudoga shukr, mana bordik. 6 soat deganga o'tdik. Granitsiyaga? Granitsiyaga mana bizdagi o'tdik, chiqilib o'tdik, Xudoga shukr. Persatkaligimigan 5 persatkami? 5 persatka. Ha, 5 persatka. Bitta mashina bilan borib, bitta mashina bilan qaytib kelyapmiz. O'sha orqadagi mashina? Akamiz. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz zo'rmi? Qalin yaxshi ketyapsizlar. Rahmat. Aka, siz qayerliksiz? Qashqadaryo Yakkabog'danman. O, gap yo'q. Mana Yakkabog'lik akalarimiz, mana Sherzod bratishka bor, Yakkabog'lik. Videoni tomosha qilasizlar. Zafar aka, bizni qayerdan topgansiz? Sizni nimadan topganman? YouTube'dan. YouTube kanallardan? Ha, YouTube kanaldan topganman. Ha, ishonchlimi aka, misol telefon qilgansiz, bordikmi, vaqtiga olib ketdikmi? Mumkin emas, zo'r, molodets. Molodets, gap bo'lishi mumkin emas. Hammaga tavsiya qilib qolaman. Bemalol kelib, ishonchlik. Bemalol, molodets. Agar bu safar yana agar ishim tushsa, obязательно murojaat qilaman. Rahmat. O'shalarga ham, hammaga aytamiz bu narsa. Rahmat akalar. Zo'r gap bo'lsin. Mana priroda. Ha, mana prirodaga akalarimiz bilan kelganmiz. Plus yusha bonusiga mana prirodaga mazza qilib dam olib ketyapmiz. Ha, mana bu tomonlarga o'tirib dam oladigan joylargacha bor mana. Akalarimiz bilan mana shu yerga kelganmiz. Ishonchlik, yaxshi hammasi. Faqatgina bitta narsani yigitlardan so'rab qolay edim, yosh yigitlardan. Keyincha o'zlariga bir qarab, e'tibor qilib, hali bu soqolni qo'ysa ham bir xil aytadiki, sunnat deb. Uni o'zini tartib qoida intizomlari bor-da, o'ziga qarab kelish kerak-da. Ha. Mana kecha yaxshi bo'lmagan narsa bo'ldi. Endi narsani shu aytilgan bilan ham baribir telefonlarga qarash kerak, e'tibor qilish kerak, tozalash kerak ichini, har xil suratlar, har xil bo'yoqlar, videolar bo'lmasligi kerak-da. U juda yaxshi narsa emas ekan. Noxush ish bo'ldi kecha ozginagina. Yigitga ham aytilganida bo'lmasa, shu Xorazmlik yigitga ham ko'p yaxshi narsa bo'lmadi. Mana yurtdoshlar, vatandoshlar eshityapsizlar, mana akalarimizdan o'zlaringiz. Bu akalarimiz promo hamma narsa haqida o'sha ko'rib, ma'lumotga ega bo'lgan akalarimiz bo'ladi. Inshaalloh hozir yana qolganlar bilan gaplashishga, savol javob qilishga harakat qilamiz. Kuzatishga davom etamiz do'stlar. Xohlasa akalarimiz zolga borib bitta savol javob oldi. Savol javob qilamiz qani. Nima deyiladi bu akalarimiz? Ilkisidan borib videoga olamiz mana akalarimizni. Aka, assalomu alaykum. Qandaysiz aka? Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz zo'rmi? Rahmat. Aka, qayerliksiz? Farg'onadanman aka. Ismingiz nima? Kamoldan. Kamoldan aka, bizni qayerdan topgansiz? YouTube kanalidan aka. Ha, aka, bitta shu zvonogingiz bilan uylaringizdan kelib olib ketdikmi? Ha, aka. Ishonarlimi-ku? Ishonarli 100%. Ha. Mamasi joyida edi, bez problem borib keldi aka. Hammasi 100%. Persatkanmikan, 5 persatkanmi? Persatkan. Hammasi ishonarli 100% aka. Sizga ma'qul keldimi aka? Ma'qul aka, zo'r. Bizda obunachilarga kuzatib turuvchilarga tavsiyangiz bormi? Obunachilarga endi nima deymiz? Kelinglar, sizlar ham ishonarli. Kelib bemalol kirdi chiqib ketsalaringiz bo'laveradi. Rahmat aka. Zo'r aka. Rahmat sizga ham aka. Ha, begam bitta akamiz bor. Mazza qilib nas qiladi, ichib oyoq dam oldiryapti, juda ham charchagan. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Qandaysiz aka? Rahmat. Sog'lig'ingiz zo'rmi? Xudoga shukr, alhamdulillah.
Aka bu nima? Juda qiynalib ketdingizmi siz? Naskalarni yechib tashlabsiz, botinkalarni yechib olasiz? Yo'q, endi bir to'xtadingiz, dam olib kelyapmiz da. Chotka, zakonni borib keldik. Gap yo'q, malades, rahmat. Zo'r. Vobshe zo'r. Men o'ylaganda ish bo'ldi lekin. Aka siz asli qayerliksiz? Tojikistondan aka. Tojikistondan. Dokumentlaringiz qanaqa edi? Dokumentlar pashta yarimi bor edi, yarimi yo'q edi. Ha. Yarimi bor, yarimi yo'q. Zakonni normal o'tib ketdi. Muammolar bo'lmadimi? Yo'q, hech nima bo'lgan yo'q. Ha. O'tkazdi, xudo bilan. Ha. Bizani qayerdan topgansiz aka? Kanalingizdan ko'rib bordim. YouTube kanallar, ha? Ha. Ishonarlimi aka? 100%. Ha, tavsiya qilib qolasizmi bu obunachilar kuzatuvchilarga nima deysiz? Qanishni borsin mana. Yaxshi, xudoga shukr. Menga ma'qul. Hech nima problema bo'lgan yo'q. Zakonni borib keldim. Tojikiston fuqarolariga nima deysiz? Misol ko'p so'raganlari bor. Ichiga Tojikiston fuqarolari boryaptimi, yo'qmi deb so'rayapti-da. Yo, boryapti, mana ko'rdim-ku, boryapti. Ha, o'zingiz ham Tojikiston fuqarosiz. Ha, boryapti. Bemalol borib kelyapsiz, ha? Zakonni borib kelyapsiz. Ha. Manda qolsa siz bilan borsin, yaxshi borib. Gap yo'q. Yaxshi borib keldim. Gap yo'q aka. Yo'q. Alloh rozi bo'lsin aka. Yaxshi kunlarga gaplashaylik, ko'rishaylik, xudo xolasa. Ha, akamiz bilan gaplashib oldik. Bu yerga ichkariga yana bir ayol kishi ham bor, yana ayol kishilarni videoga olmaymiz deyarli. Moshinamiz yurtdoshlar so'raganlar bo'lsa, mana moshinamiz Chevrolet Arlando 6 kishilik. Passajir 6 ta passajir bo'ladi. Bizlar inshaalloh nasib qilsa endi Moskvaga qarab yo'l olamiz. Videolarimizni kuzatishga davom etasiz do'stlar. Inshaalloh yanada qiziq videolar chiqarishga sizlar uchun harakat qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz do'stlar. Hammaga omad.